butun dunyo bir necha kun avval 3-chi jahon urushi boshlanib ketishidan xavotirda edi. AQShning yuqori darajali Eron generalini o'ldirishi va so'ngra Eron unga AQShning Iroqdagi bazalariga hujum bilan javob berishi haqidagi xabarlarni ko'plar 3-chi jahon urushi hashtagi bilan tarqata boshladi. Ba'zilar Eronda qulab tushgan 200 ga yaqin kishini o'ldirgan uchoq halokatini ham Eron va Amerika o'rtasidagi ziddiyatning bir qismi deya ko'rdi. Ammo xayriyatki, hozircha hamma xovurdan tushgan ko'rinadi. AQShning endi aytishicha u hech qanday shartlarsiz Eron bilan jiddiy muzokaralarga kirishishga tayyor. Uning ustiga bugun AQSh vakillar palatasi prezident Donald Trampning Kongressdan maxsus ijozat olmay turib, Eronga qarshi urush ochishini to'xtatish taklifini ovozga qo'yadi. AQSh ma'muriyati general Qosim Sulaymonning o'ldirilishini mudofa deya tasvirlaydi. Eron ham bazalarga hujumi bilan o'zini mudofa qilganini aytyapti. Lekin ziddiyat faqat ikki davlat o'rtasida emas. Sulaymoniyga qarshi qilingan hujumda Eron qo'llab-quvvatlovchi Iroqdagi Shiya guruhlar ham, Shiya jangari guruhlar a'zolari ham halok bo'lishganda va bu guruhlar o'ch olishni va'da qilganlar. Ammo AQSh vitse-prezidenti Mike Pence'ning CBS News'ga aytishicha, ularga kelib tushgan maxfiy ma'lumotlarga ko'ra, Eron jangari guruhlardan Amerikani, ya'ni Amerika nuqtalarini nishonga olmaslikni so'ragan. Xo'sh, AQSh va Eron muzokara stoliga o'tirisharmikan? Eronning BMTdagi elchisi Majid Taxt Ravanchi Amerika Eronga qarshi og'ir iqtisodiy sanksiyalarni qo'llayotgan bir vaqtda bu kabi taklif bilan chiqishini aql bovar qilmas taklif deya tasvirladi. Lekin qanday bo'lmasin, ham Tehron va ham Washingtondagi kayfiyat ikki taraf ham vaziyat yana og'irlashishiga ishtiyoqi yo'qligiga ishora qilyapti. Oxirgi hodisalar AQSh va Eronning mintaqa ustidan ta'sirini qo'lga kiritish yo'lidagi keskin raqobatining qonli ko'rinishi bo'ldi. Eron siyosati o'zgarishini ko'rish qiyin. U hali ham o'z maqsadlari yo'lida, xususan Iroqdan Amerika qo'shinlarini butkul chiqarish uchun kurashishda davom etarmikan? BBC tahlilchilariga ko'ra, Sulaymoniyning qatl qilinishi Amerikaning Iroqdagi mavqeini zaiflashtirdi. Shunga qaramay, Amerika Iroqdan chiqib ketish niyati yo'qligini aytmoqda. Tahlilchilar shuningdek Sulaymoniyni o'ldirish bilan Tramp o'zi nimaga erishganini savol ostiga olishyapti. Ha. Ko'p yillar davomida Eron harbiy va moddiy qo'llab-quvvatlagan mahalliy Shiya jangarlar Iroqdagi AQSh bazalariga hujumlarni amalga oshirib kelishgan. Lekin Sulaymoniy o'lishi bilan bu to'xtarmikan? Hujumlar yana ko'paysa, unda Tramp nima qiladi? Bu savollar ochiq qolar ekan, inqiroz yechildi deb bo'ladimi? Bu hafta hodisalari ikki tomonning strategik raqobatidagi o'ta xavfli epizod bo'ldi. Lekin yaqin sharqdagi bu raqobat hali davom etadi. General Sulaymoniyning o'limi esa AQSh va Eron o'rtasidagi aloqalarga hali ko'p yillar soya solib turishi mumkin.